Xitoylik bitta og'aynimdan so'ragandim, ismi Huilo, vertolyotlarni qanaqa qilib ishlashini обзор qilib yuborgin deb, menga ishlatib, o'zi video qilib yuboribdi. Shu videoni hozir ko'rsatamiz. Uchta apparat, стяжка по бетону, uch xil pozitsiya ko'rsatib o'taman. Uchalasi ham 1 metrlik. Так, bularni bunisiga 1 yil garantiyasi bor. Ikkalasiga ham 1 yil garantiya qo'yib beramiz. Bu Honda motor. Motorni ko'rsating. Honda motor 1 yil официальный garantiyasi bor. O'zimizda servisi, hamma запчасть lari, lagan, pichoq, michoq hamma narsasi bor. Bunisi Loncin motor. Buni ham hamma narsasi bor. Bu ham yaxshi motor. Mana bu Xitoy motor. Bundan ham bor sotuvda, agar kimga kerak bo'lsa. Narxlarini aytib o'taman. Honda motorlini 550 dollar sotganmiz. Shu eski narxini 450 dollar qilib beramiz. Loncin motorligini narxini 400 dollar qilib beraman. Mana bunaqa Xitoy motorligi bor, buni narxi 199 dollar. Uchta stanokda farqi yo'q, qaysi birini kim bugun sotib olsa, iftorlikni men nomimdan qilib beraman chiroyli qilib. Manzilimiz o'sha Sergeli Indeks bozori D1 blokida joylashganmiz.